Daha bin sırası bir şey daha bir Pakistan geldi. Geri ölçümü sayar mı? Avvalambor iqtisodiy hamkorlik tashkilotining navbatdagi sammitida sizlar bilan uchrashib turganimdan behad xursandman. O'zbekiston zaminiga xush kelibsiz. Bugungi oliy darajadagi uchrashuvimiz bizning umumiy taraqqiyot yo'lida ko'p tomonlama hamkorlikning kengaytirishga bo'lgan qat'iy intilganimizning yaqqol dalilidir. Bugun ko'z o'ngimizda dunyo siyosiy arxitekturasi tom ma'noda o'zgarmoqda va global qayta qurilish sodir bo'lmoqda. Bu murakkab jarayonlarda o'zining katta o'rniga ega bo'lgan tashkilotimizning davlatlari birgalikda hamjihat bo'lib harakat qilishi vujudga kelayotgan xavf-xatarlarga qarshi samarali yechimlar topishi muhimdir. Hamkorlikda iqtisodiy barqarorlik va taraqqiyot sari shiori ostida o'tayotgan sammitimizda siz aziz hamkasblar bilan ko'p tomonlama aloqalarimizni yangi bosqichga olib chiqish va eng dolzarb masalalar bo'yicha batafsil fikr almashamiz. Barchangizga bugungi tadbirda ishtirok etayotganingiz va o'zaro manfaatli munosabatlarimiz ravnaqiga qo'shayotgan ulkan hissangiz uchun alohida tashakkur bildiraman. Fursatdan foydalanib Ozarbayjon Respublikasi prezidenti hurmatli Ilhom Geydarovich Aliyevni tashkilotimizdagi muvaffaqiyatli raisligi bilan samimiy tabriklayman. Ozarbayjon raisligi doirasida yashil o'tish va o'zaro bog'liqlik yilida o'tkazilgan qator tadbir va tashabbuslar amaliy sherikligimizni kengaytirishga salmoqli hissa qo'shdi. Kelgusi yilda tashkilotimizga raislik qilayotgan Iron Islom Respublikasining mintaqaviy savdosini rivojlantirish orqali hamkorlikning yanada chuqurlashtirish reja va maqsadlarini to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Muhtaram hamkasblar, hozir sammit mezboni sifatida birinchi bo'lib so'zga chiqishga ruxsat bergaysiz.